بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أعطى الحكمة من شاء من العباد فأرشدوا بما فاهوا به منها إلى سبل الرشاد وسار بحكمتهم الركبان في كل ناد من جميع البلاد وصلى اللهم على من أوتي جوامع الكلم خير من علم وعلم وعلى آله وصحبه وسلم. Özün xalığan benlerge akıl, faraset ve hikmet ata kılgan Allah subhanahu ve Taala'ya çeksiz hamd sanalar bolsun. Şu hikmet sahipleri bilen dünyanın her qaysı jaylarida qadama-qadam asrlardan buyon to'g'ri yo'lga erishayotgan, haqiqatni tepayotgan, o'ziniki qalbini uyg'otayotgan, o'ziniki nafsini qadama-qadamda tozalayotgan shundoq bir kishilar bor. Shu sababni ato qilgan Alloh subhanahu va taologa yanada cheksiz hamd sanolar bo'lsin. Eng qisqa lekin to'limi mazmunliq kelimelerin sahibi bo'lgan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ge eng yaxshi muallim, eng yaxshi o'rganguvchi bo'lgan shu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ge Allohniki salom va rahmati bo'lsin. Shundaqla dinni hozir qadar bizga yetib kelishga sababchi bo'lgan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'niki oil tavobati va sahobalarga Allohning mangu salomi va rahmati bo'lsin. Bugün yanıla yeni bir kitap başlamakçı bulup duruyoruz. Bu kitaptın ismi El-Hikemul Ata'iyye degan kitap oldu. Hem de El-Hikemul Ata'iyye degan bu kelimelerden çıkıp duruyordu. Bu cüp söz. Yani Ata'iyye hikmetleri degan boludu. Hem de hikmet degan nima degan vaqtida hikmet hem Kur'an-ı Kerim'de nurgun ayetlerde zikir kılınan Estaizu billah. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de ve men yu'tel hikmete fekad utiye hayren kesira. Hikmet verilgen kişi hakikaten tolumuna ait köp yaxşılıkka erişken kişidir deydi. Bundan başka mı hikmet doğrusunda ayetlerde bolsun, meyli hadislerde bolsun, naiti köp mezmullar var. Cümlede mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah ibn Abbas'ın özünki kucaqlab durup, meclisiga bekip durup shundoq bir duo qilgan. Allohumma allimhul hikmah. Ey Allah buningga hikmatni o'rgatgin degan. Shunlashqa Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhu sahabalarning ichida nihoyatda hikmatlik tarjumonul Qur'on, Qur'onning mufassiri, tarjumoni, ummatning buyuk olimi degandek buyuk shon sharaflarga erishgan zot. Endi bu hikmat degan nima degan vaqtida hikmat degan nihoyatda xatolikdan xoli, lafzi nihoyatda qisqa, inçkin nazik ma'nolarni yo'shirilgan kalimani hikmat deydi olimlar. Endi birinchi hikmat sahibi insonlar ichida Peygamber aleyhissalatu vesselam. Chunki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki so'zlarini anglagan mushriklarmi nihoyatda go'zal ta'riflarni qiladi. Amaliyat Rasulullahni yomon ko'rsimi. Masalan Valid ibn Mughira Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki so'zlarini anglagan vaqtida, Qur'onni anglagan vaqtida bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki so'zlari nihoyatda shirin. Qur'onni shundoq bir yaxshi sifatlar bilan sifatlagan. Bu yerda hamda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki so'zning nihoyatda shirinligini, ovozning shirinligini, so'zning shirinligini sifatlagan bo'lsa kerak hamda Qur'onni sifatlashdan birga. Undan boshqa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e bu'istu bi javami'il kelim degan. Ya'ni o'zini aytib ma'nosi qisqa, labzi qisqa, ma'nolari nihoyat mo'l bo'lgan. Shundoq bir so'zi nihoyat shirin, so'zi tatliq, ma'nilik so'zlar sahibi bo'lib iboratildim degan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Shuningdek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki nurg'un hadislardagi so'zlari mazmuni nihoyat mo'l. Masalan, Cenab-ı Resulullah innemel a'malu binniyat, ad-dinun nasiha degandek so'zlari Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki hadisdagi so'zlarda masalan. Bu ajoyib zo'r ma'nolarni, inchki mazmunlarni o'z ichiga olgan. İnsonniki qalbiga chiroq bo'lishi bilan birga yo'lga bir mash'al bo'la oladigan so'zlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'niki. Ama shunga o'xshash, masalan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dan keyin nurg'un sahobalar bo'lsin, Rabbani ulamolar o'ziniki qalbi pokiz bo'lgan, ro'yiti suzuk bo'lgan, nafsini davomliq
ilgirletip, yaşartıp tuğan, nefsini tüzep, tazlap tuğan nurgun ölümalar boğan. Bularga Allah subhanahu wa ta'ala bularning taqvalıqı ve bularning nefsinin paklıqı, ruhinin nayati sözüglüki tüpeylden Allah subhanahu wa ta'ala ularning qalblarini hikmet durdanları bilen içip etken. Bunun içide mesela şu Rabbani ulemalar qatarida İbn Ataullah Sekenderi degan bir alim ötken Mısır'da. Bu kishi o'ziniki Al-Hikamul Ata'iyya degan kitobni yozib chiqqan. Hamda bu zatniki bu Al-Hikamul Ata'iyya degan kitobi bu shu hikmat babida yozilgan degan asar deb sanaladi. Chunki bu kitob yozilgan vaqtida nihoyat bir oliy ruh bilan, kuchli bir himmat bilan, samimiy, rostchil, büyük bir iroda bilan yozilgan kitoblarning biri. Chunki bu kitob qalamga yezilishdan burun qalbda yozilgan. Ya'ni qalbdan urinib chiqqan so'zlarda buniki hammasi. Endi bu kitobniki temisi hikmat deb ta'riflangan. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam al-hikmatu zallatul mu'min haysu wajadaha fa huwa ahaqqu biha. Hikmat mu'minning yuturib qo'ygan narsa bo'lib, qayerda, nada topsa, shuni qabul qilishga haqli degan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Shunlashqa bu kishiniki bu Al-Hikamul Ata'iyya degan kitobi Qur'oni Karim va sunnat Rasulullohniki ro'yidan jug'langan. Asosan shu qalbni tozalash, qalbni yuqori ko'tarish, nafsni poklash, ruhni texminayati yuqori süzükleştirish asosida yozilgan kitob bo'lg'achqa buniki islom dunyosida tarixdan buyon ta'siri nihoyat zo'r bo'lgan. Bu kitob asosan yozilishda ikki xil yo'nalishni asos qilgan. Biri o'ziniki yozmasi Ibn Ataullah Sekenderining. Biri munojat yozmasi deganda o'ziniki yoronlari, do'stlariga yozgan yozma maktublar. Yana biri munojat xarakterlik iboralar o'z ichiga olganda. Endi bu kitobniki o'z davridagi islom dunyosidagi ta'sirini asos qilib turib, islom dunyosida bu kitob nihoyat ko'p sharhlangan. Bu kitobga nihoyat zo'r ahamiyat berilgan. Har davrda nurg'un ulamolar bu kitobni yoki sharhlagan, yoki bit, nazm, she'r shaklida ishlagan va yoki bu kitobga nurg'un o'ziniki ilova o'ziniki aqli talqinlarini qo'shib sharhlab kelgan. Masalan, ilib aytsak, masalan 8-asrda Ibn Abbad degan bir kishi Al-Mansur val Manzum degan nomida bu kitobni sharhlab chiqqan. Uningdan boshqa masalan Ihkamul Hikam fi Sharhil Hikam degandek. Masalan 9-asrda bu kitobningki 7 sharhisi bo'lgan. 10-asrda elib aytsak, uningda bu nihoyat ko'p. Masalan, umumiy elib aytsak, hozirga qadar mush kitobningki masalan mayli sharhisi bo'lsin, mayli nazmi shakllari bo'lsin, sharhisiz 54 dona sharhisi bor. 54 dona sharhisi. Yaqinqi yozilgan sharhlar ichida masalan Muhammad Said Ramazon Botining sharhisi bilan Said Havaniki sharhisi yaqinda sharhlanganda. Onundan boshqa masalan Shayxul Azhar Abdullah Sharqaviyninki yozgan bir sharhisi bor. Demak, bu kitobga hamda tarixdan buyon ulamolar asosan ko'p sharhlarni yozib chiqqan. 54 dona sharhisi borligi ma'lum. Onundan boshqa bu kitobningki 10 dona nazmi shakllari bor. Ma'u sharhlari asosan nasriy shaklda 54 dona sharh. Lekin 10 dona nazm bor. Bu kitobni nazmlashtirgan. Demak, bu shu kitobni islom dunyosidagi bu kitobningki ta'siri zamonimiz qadar davomlashib kelayotgan rolni asos qilib turib, biz bu kitobni endi Uyg'ur jamoatchiligimizga sunishni to'g'ri topdik. Endi bu kitobningki avtori kim degan vaqtida bu kitobningki avtori Tajiddin Abul Fazl Ahmad ibn Muhammad ibn Abdul Karim al-Maliki ibn Ataullah Sekenderi degan bo'ladi. Bu odam Hijriya 658-yilda tug'ilib,
Hicriye 709 yılı ölüp ketken. Demek bu adam nima bilan İbn Taymiye rahmetullohi alayhi bilan ikkisi orasida suhbatlar bo'lgan deyiladi Misrda. Va shu İbn Taymiye bilan davrdosh adam. Bu adamniki hamda oilaviy kelib chiqish elib ketsak, bu adamniki tigi Yamanlik. Keyingi mezgillarda shu islom fatih harakatining davomida Misr va Sham diyorlarida yurib, oxiri İskenderiyaga yerleşken bir aileniki balası. Şunuşka bu adam İskenderiya deymiz. Mısır'ın İskenderiya şehrinden şu İskenderiya tug'ilgan 658 yılı. Hem aileniki cemaatniki kelip çıkışı bir ulama aileden. Dadısımı şu aynı devirdeki şu Maliki mezhepteki dağınık fakirlerinden biri. Çoğu dadысы Abdülkerim degen kişi. Bu İmam İbn Ataullah'mı şer'i ilimlerini, Arapça ilimlerini öğrenişle birge tefsir, hadis, fıkıh, usul, nahv, lügat, bayan, qatarlıkmış balagat ilimlerden tatip, öz devirdeki İslamiyetki tebe, asaslık ilimlerini öz zamanısı okugan. Öz devirdeki Mısır'ın dağınık ulemalarda okuganlıkı kayıt kılıngan. Mesela Nasruddin İbnül Munir deyimiz, Ahmed İbn İshaq el-Abraquhi deyimiz, Şemsüddin Asbahani deyimiz, Şerfüddin Demyati deyimiz, Ebil Abbas el-Mırsi deyimiz. Qatarlıq öz devirdeki nihayeti büyük ulemalı okugan. Hem Şafi mezhebinin büyükleri de mesela Taqiyuddin Subki deyimiz, Balıs Taciddin Subki deyimiz. Aynı vaxtdaki Memlukiler devirdeki büyük çoğun Şafi mezhebindeki katlıları mı? Adamdaki şagirdler buludu. Özünün ait köp ustalar bolgan dağınık kişiler mesela adamdaki şagird bolgan. Endi bu adamning shu tasavvuf ilmi bilan tanqidlanadigan taraflari bor. Tasavvufga 3 dastlabki yosh vaqtida mesela tasavvuf sopizmni ayblaydigan adam lekin shu Abul Abbas al-Marsi degan ulamo bilan tanishgandan keyin bu odamni sopolab ketgan deyildi. Lekin bu yerda biz hamda sopizmniki bizniki Uyg'ur millatiga kelgan yomon ta'siri nihoyat zo'r. Buning biz nurg'un tarixdan buyon dardini tortyapmiz ta hozir qadar shu sopizmniki bizga tug'dirib kelgan jaholat, bilimsizlik, to'g'ri bilinmagan, ilinmagan taraflar tufaylidan nurg'un qorong'ulikda yashab keldik. Lekin hamda bu adamniki bu yozgan kitobi bu yerda faqatla va faqat qalbni tozalash, nefsni ratlash, ruhni suzish asosida yozilgan kitob bo'lg'achqa shuni asos qilib turib bugünkidek moddiy besim tufaylidan, turli dunyo besimlari tufaylidan o'zimizning qalbimiz bilan bog'lanmayotgan, o'zimizni taniyolmayotgan, o'zimizning qalbidan yiroqlab ketayotgan, qalb musofimiz nihoyat yiroq holatda turayotgan shundoq bir besimliq paytda yashayotgan paytimizda o'zimizni bir tanishga, qalbimizni qaytadan bir titrab, shuni bir to'nib yetishga bir sabab bo'lib qolar degan asosda bu kitobni yana bir dars qilishni o'ylashib qoldim. Alloh subhanahu va taolo texim bir yaxshi holatga yetkazishni va meni bir yaxshi har doim bir yaxshilik ustida qilishni Alloh subhanahu va taolodan tuvanchilik bilan so'rayman. Bu zatniki bir necha asarlari bor. Cümleden mesela şu hazırki El-Hikmel Ataiye degan kitobi nihoyat mashhur. İslam dunyosida nihoyat ko'p nopozga erishgan kitoblarning biri. Undan boshqa At-Tanvir fi Isqat at-Tadbir degan kitobi bor. Usul Muqaddimatul Wusul degan kitobi, Tuhfatul Khallan, Tajul Urusul Hawi li Tahzib an-Nufus, At-Tariqul Jadda fi Nail as-Saada, Unvanut Tawfiq fi Adab at-Tariq degandek. Undan boshqa hamda bu adamniki hamda islom dunyosidagi ta'siri aynı vaqtida. Bo'lapmi insonning shu nafsi va havoyi havasninki chirindilaridan insonni qutqizishga yordam beradigan hikmatlari bo'lg'achqa bu so'zlari. Va shundaqla Alloh bilan bo'lgan samimiyat maqomiga yetkazadigan, Allohdan tamomiy kamoli rozi bo'lishga undaydigan va shundaqla Allohga to'liq ishonchni bog'laydigan
Allohga haqiqiy cho'nqur tavakkul qilishga undaydigan taraflari bo'lg'achqa bu kitobniki bir o'qishni tashabbus qilib qoldik. Endi bu kitob asosan shu 3 nuqtani asas qilgan. 3 nuqtani asas qilgan deganda birinchi masalan shu tavhid, sherikni yiroq tuyg'izgan maxfiy sheriklar deymiz. Tavhidni asas qilgan. İkinci o'z ichiga olgan mazmun bu kitobdagi mush axloq, tazkiyatun nafs, mush nafsni poklash masalasi buningda ko'rinarli ro'shan ifodalangan. Uchinchi o'z ichiga olgan mazmun degan vaqtda uningdan boshqa masalan xilma-xil mazmunlar, suluq deymiz, stil masalalari deymiz. Mushuni o'z ichiga olgan. Demak bu kitob hamda shu islom aqidasiga ihson maqomiga, insonni musulmonni ihson maqomiga, xolislik maqomiga erishtirish uchun izlanayotgan, tamshilayotgan bir kitob bo'lg'achqa, yana qayta o'yinish orqali shu kitobni bir darslik qilishni to'g'ri deb qoldim. Balkim shu orqali bizning ibodatlarimizda ihsondan iborat, xolislikdan iborat, saflık ve samimiyetten ibaret bu büyük makam ibadetlerimizdeki bir can tomur olup kan örüp kalsa acep emas degan asasda. Çünkü hem de ibadetimizde halis bulmagan ahvalasida, ihsan bulmagan ahvalasida, samimiyet bulmagan ahvalasida ibadetimiz bir cansız tenge okşaydı. Cansız tenge okşaydı. Demek ihsan, halislik ibadetninki cine deyişki bulduğundakta. Endi bugungi dunyoga qarasak, hammamiz bir xil ro'yi jihatdan ussiz holatda turyapmiz. Umumyuzlik bid'a vaqtida. Shu dunyoniki nurg'un fitna fasadlari, qiziq turma, moddiy ko'rinishlar hammamizning nafsiga, qalbiga chirmib olganda, kuchli bir diniy hissiyotga, diniy bir hayajonga muhtoj holatda turyapmiz. Bu faqat nima bilan bo'ldi degan vaqtda ussizligimizniki qanishi İbn Ataullah Sekenderi'ye o'xshash, G'azzaliga o'xshash shu qalb masalalarga alohida kuch chiqargan, islomniki shu ruhiyatini jonlantirgan shu ulamolarniki hikmatlariga qarash orqali, shularning hikmat buloqlaridan suv ichish orqali bu ussizligimiz texmo yaxshi qanishi mumkin. Alloh subhanahu va taolo bizga o'ziniki ixlos mevlarini bizga ato qilgay. Allah subhanahu wa ta'alaga nayeti to'g'ri ravishda yuzlangin Allah nisbatgay. Allah bizni barliq qalbiy va nafsiy kasalliklardan Allah bizni yiroq qilgay. Allah subhanahu wa ta'ala bizniki qalb ko'zimizni, tan ko'zimizni qanday yo'riq qilgan bo'lsa, qalb ko'zimizni shunday nayeti yo'riq qilib, to'g'ri yo'lda, siratul mustaqimda mengishga Allah nisbatgay. Qolgan biz darsniki birinchi darsni biz erta boshlaymiz. İnşallah Xudoyim bo'lsa, bu 200 necha hikmat, har bir hikmatni bir dars qilib, qisqacha sharhlar orqali bitishga tirishima. Sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajmain.